Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, xush kelibsizlar qadaminarga hasalom. Inaqa tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Umringlar uzoq bo'lsin. Sunnat to'y bo'layotgan yigitni ham umrlar uzoq bo'lib qo'yishingizni kuyov bo'lsin. Siz kerak bo'lib qo'shaqar baxtli bo'lib hamdinglar uchta xohlasin. Uchta sunnat to'ychilar hammalarini nikoh to'ylarida ham hammamiz birgalikda yaratgan Alloh yetqizsin deganlar bitta chiroyli qarsagilarni ayamasin. Sho'x qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat bitta kuling degan yeah.
Thank you.
olsun. Keneyim bilan olasiz. Qani bu keneyimni chaqirarkansizlar. Voy bu qoshi hilolim degan qo'shiqni o'ynamasalar meni ketkizmasa kerak. Hamma keney o'zi chaqiring. Kamola keney. Kamola keney, qani siz? Siz kelmasangiz menga ruxsat bermayaptilar. Kamola keneyingiz bilan bitta voy bu ga o'ynayman. Keyin ketaman. Menga qarasam kelmasangiz o'zi chaqiringchi. Kamola. Bo'lsa kerak. Bo'pti, boshlab turaman sizga bora. Ha. Kering, kering. Voy bo'l, qoshiq ilolim. Bay bayna qomat qoshiq ilolim. Lavlov yonaman qatti xafolim. Lavlov yonaman nega endi xolim. Voy voy, aka chengi kisi ko'rsin. Voy voy, aka chengi kisi ko'rsin. Thank you.
ishlariga etsin. Hozir so'rashdi, videoga olyapsizlar, Instagramga qo'yasizlarmi deb. Qo'yib qo'yamiz ertaga aka. Sobirjon Mo'minov deb turib Instagramga kirsangiz, xudo xolasa hamma ashullalar, qarindosh urug'lar, yori birodarlarni ko'rasizlar. Salomat bo'linglar, to'y bo'lsin, katta yigit bo'lsin. Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minov. Ustoz ijodkorlik alohida tashakkur etamiz.